Burasini 5 oylik dedingiz a? Ha 5 oylik deb berishimiz ya. 5 oylik atrofidagi mana xudo xolasa qo'y bo'lib qolgan. Qo'y bo'lib qolgan akalar, mana qaranglar. Xudo xolasa sal kundan keyin qo'yga qo'ysa ham bo'laveradi. shunday. Buni yana bir noyob xislati bor deydi aka. Ha. Mana shu ko'k qo'yimda aka. Ha. Olganimda menga oldin egasi aytdiki, "Ukada bu qo'y 4 kishida bu qo'y. Aha. 2 yil bolasini oldim" dedi. Aha. 2 yil bolasi olgan bo'lsam, shu 2 yilda faqat egiz suv dedi. Egizchi. Ha, 1 yil bitta 1 yil ikkita emas, har yil egiz tug'gan bu qo'y aka. Har yili egiz tug'adi. Murodjon menga qo'ydi yirigidan ko'rsatadigan obunachilarimizga qo'ydi haqiqiy velikantlardan yetib keldi. Hurmatli obunachilar, videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Assalomu alaykum qo'y chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari va mana shunday asldor qo'y ishqibozlari akalar. Xolosa bugun biz video syomkalarimizni sizlar uchun Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha arzonchi optimchi deb nomagan tepa qurg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar videolarimiz yoqsa bittadan like tugmachasini akalar ayamaysizlar. Xudo xolasa sizlarga qo'ldan kelgancha sizlarga chiroyli qilib yoritib beramiz akalar. Xudo xolasa akalar hafta kunimizga bugun shanba. Boshlagan kunlaring hammalaringga xayrli, barakotli bo'lsin. Chisolarimiz akalar 8-avgust 2026-yil. Akalar bugun xudo xolasa sizlar uchun Abboslar mana shunday qo'ylardi. Haqiqiy velikantlardan zo'rlardan kelibdilar akalar, erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib sizlarga yoritib beramiz. Abbosjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, va alaykum assalom. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xolasa bugun yana yangi partiyalarimizni olib kelib, xudo xolasa sizlarga bir chiroyli qilib, narxlarni ham yengil qilib, qo'ylari yaxshilardan nasl olaman, zot olaman degan akalarimizga xudo xolasa qo'ylari toza qonlilardan arzonlardan xudo xolasa aka bu safar ham yoshlari yosh, pullari yengil, xudo xolasa badallari semiz o'sha qo'shqorindan yurgan variantlardan xudo xolasa keldi. Inshaalloh. Birinchi partiyamizga aka son 7 bosh. Son 7 bosh. 3 partiya qo'ylarimiz bor. Hammasini videoni aka o'tkazmasdan ko'rsin. Xudo xolasa oxirigacha narxlari partiya bo'lmasa aka narxlar arzonlab boradi xudo xolasa. Birinchi partiyamizga mana shu 7 dona qo'yamiz. Yoshlari ham o'ta yosh. Eng muhimi narxlari ham yengil. Sifatlari eksteryer kuchli aka qo'ylar xudo xolasa. Sifatlari ham qayta aka. Eksteryer zo'r aka. Hamma qo'yimni qarasanglar, dumbalari aka birorta bir osilgan yermasi yo'q. Hammasi dumbalar, tikka dumba. Ayak kasilari ham xudo xolasa hammasiniki zo'r aka. Javda boshlari ham, rangi ham inshaalloh aka toza. Hammasini judoni bir qol oldirib qo'yganman aka. Modellarni ham ko'ryapsiz mana. Suyagi bilinmaydi janovarlar. Hammasi ham Qo'chqordek semirgan aka. yaxshi narsa aka. Qulog'ini tashlamagan variantlar. Mana yuzboshlarga yuzlari ham aka hammasidan tiniq narsa-da mana. O'zi mana oftobda yaltiraydigan variantlar aka. Bu haligi jaydar qo'ymas aka. O'sha toza qonli yaxshi variantlar xudo xolasa. Qulog'ini qarang aka. Qulog'i 20+21 chiqaradi. Qulog'i 20+. Endi qulash quvozlar uchun. Mana akalar o'zim sotib olaman, uzoq yillar boqib yuraman degan kunlarga tushunganlarga akalar mana tavsiya qilamiz. Akalar tushlariga alohida ahamiyat berasizlar. Tushlari ham akalar nihoyatda chiroyli. Oyoqlari ham akalar, oyoqlari ham nihoyatda chiroyli. Hammasi akalar kelishgan. Chiroyli. Oxu yuz aka mana qo'l tashishlari ham xudo xolasa bu haligi joylar qo'ymas aka. Xudo xolasa zoti toza. Yaxshi o'ta kuchli variantlar aka. Yoshlari ham aka 2-4 ish. 2-4 ish variantlari. Bittadan tuqqan, tug'magan variantlar aka. Masalan, xudo xolasa yoshidan boqaman deganlar bugun aloqada bo'larsa. Ekrandan nima chegirlamlar bo'ladi. Aka yangi qo'shni, kecha qo'shni aka. Buni qo'yimiz bo'g'oz. Videosi bor-a? Videosi bor ekan. Videolari bor ekan akalar. Buni aka o'zi mana yelinlari ham bilinib qolgan aka bo'g'oz bu xudo xolasa. Buni ham bo'g'oz bo'lganman aka. Buni ham bo'g'oz bo'lganman. Ikkitani bo'g'oz bo'lganman. Buni ham aka biz zamondan qo'shgan yuribdi aka. Qarang bu o'zimni yemdan qo'yimda bu o'shanga semiz ham katta bu. Uyda qo'yilgan. Ha, o'zimni yemdan qo'yimdan chiqqanman. Buni ikkita ishim bor aka. Bularda lekin bularda ham ikkilasida ham yelim bor aka. Qo'shqarimdan yuribdi bular ham. O'zi aka mana shu ikkalasini qarang, o'zi hamma tomoni boshqacha mana qarang, bel tekstilari ham, rangi ham, kalla tuzishi ham kuchli. Bu qo'ylarni o'zi bilgan odam nima deydi, yaxshi qo'yga oladigan narsalar aka. Chunki optim uchun narxlari yengil bo'ladi aka. Yuziga ham qarang, ishlarini ham ana aka. Bu endi ikki chiqyapti. Bunisi yana ikki endi chiqdi. Jonivorlar zo'r narsa ekan mana shu. Mana
4 tish. Mana shu yerga 7 tush tushyapti. Ha, yangi 4 tish. Buni ham 4 tush. Telefon quloq mana. Bunisi ham mana 4 tish aka. Agar behijolat Bu ikkitasi 2 tishdan 4 tish. bu ham 4 tush. Bu ham 4 tush. Bu ham 4 tish. Hammasi yo'q ekan. Hammasi. Ayollari ham zo'r. Abbos qo'lingizda metr bor ekan. Shuni metr tashlab ketaylik. Hurmatli obunachilar, yerdan metr bitta aylantirib oling. Ana. Xo'p. Yerdan agar balandligi 80 plus. Ikkinchisini ham qo'ying, qo'ydi. Bunisi Buni keltirib uni. Yerdan agar 85 ga yaqin ekan. Buni o'zida bo'lmasa nechaga beramiz? aka 80 plus 85 80 plusda. Ha, 80 plusga oshiradi aka. O'zim bo'ylarini o'lchagan mana. Mana ikkitamizni 80 ga olsa bo'ladi, 85 85 ga oshiradi. Akalar mana yelkalarga alohida ahamiyat berasizlar. Yelkalari ham haqiqatda chiroyli, qo'ylar qurib qolmagan. Hurmatli obunachilar, kun ham issiq bo'lyapti. To'g'ri tushunasizlar. Telefon ham qizib ketyapti. Xo'p, Abbos ham buni ma'lumotini berdik. Bo'ylari ham 80 plusda. Xudo xolasa yeb-ichlardan muammosi yo'q umuman, ha? Yo'q aka, yemasa, baydan olmaydi aka, xudo xolasa. Yeb-ichlar hammasi muammosi yo'q aka. Bir haftaga garantiya bor. Yemasa, ichmasa, kasal bo'lsa menga tan aka. Xotirjam, u behijolat unisidan aka. Xo'p, qo'ylarni ham Abbos ham qiynamaylik, o'zimiz ham qiynalmaylik. Issiqda. Ha, telefonni ham qiynamaylik. Xo'p, buni narxiga o'taylik. Hammasini bir joyga olgan odamga bitta narx ayting. Xudo xolasa tanlab olishga o'zingiz savdosini qilaverasiz. Aka, Optimga xudo xolasa narxini o'ta ham yengil qilib beraman. Hech puldan qilib berasiz, Optim. Hammasini bir joyga qo'yib. Savdo qilmaymiz aka, men 8 dan 100 ming eksim tushib beraman demayman aka. Ha, bitta narx Ha, ayting. bitta narx ayting. 7 million 600 ming so'mdan aka narx qo'yib beraman. Aha. Xudo xolasa telefon qilib o'zing aloqa chiqsa aka, vodiydanmi, yo Toshkentdanmi deysa, ozmazgina xayr qilib beraman. Dastavkani qayerga tushirib berasiz? Dastlabki aka O'zbekiston bilan bor, xudo xolasa. Vohalarga ham xudo xolasa kelishilgan holda chiqarib beraman. Kelishilgan holatda. Ha. Optim olsak ish tezroq bitadi. Chunki Optimga meni hisobim chiqadi. Nima deydi? Narxi ham yengilroq bo'ladi. Tanlab olishganda aka plyus minuslari bo'ladi. Hurmatli obunachilar, lekin mana bu qo'y juda bo'lakcha narsa ekan. Orqa oshlari, quyruqlari Aka, nihoyatda o'zini ochiq. so'rashsa aka aytib qo'y bu ancha pulga beraymi aka? Ancha plyusi bor buni o'ziga. O'ziga Ha, mana shu klasiga ancha chunki o'zi ham yaxshi pulga olganman-da. toza qo'ylar ekan. Optim ichida bu ham ketdi. Qo'yda akalar tushunadiganlar aloqa chiqarasizlar. Xudo xolasa qo'ydi bu yerda pasi yo'q mana. Haqiqatan hammasi sifatli mana xudo xolasa. Biz bilgan odam, ko'rgan odam qo'yib ko'rib aka, ahli yeb turibdi. Ha. Xudo xolasa. Endi hozir bilyapsiz, nasibchilik aka yildan yilga kuchayapti. O'zimiz ham oldin bir kilo oldin qilmasdik, hozir o'zimiz boyapmiz yaxshi narsani. Sifatli qo'yib bo'lsa. Xuddi shunaqa aka. Keyingi aka qo'shqor bilan yaxshi qo'shqorlar bo'lsa, hozir qo'shqor to'sh muammo emas, zo'rini bozordan to'shsa bo'ladi, qo'shib turib, bu bilan kuchli bola olib seleksiya qilsa bo'ladi degan qo'ylar bilan. Qo'chqorda zo'rni qo'shib, xudo xolasa jaydari qo'ymasa ularga, bir yil ikildagi yaxshigina toza arasham qo'chqorsa bo'ladi deb o'ylayman. jonim sog' bo'lsin. Akalar qaysi qo'y qiziq bo'lsa, metkani qilib tashaverasizlar, xudo xolasa. Mana qo'ylarni zo'rna boqaman deganlar aloqa chiqarasizlar. Xo'p, Abbosxon keyingi partiyaga o'tiramizmi? Aka keyingisiga o'tamiz. Keyingisida bundan ham arzon bor ekan. Bundan ham arzonlari bor ekan, akalar, kuzatishni davom etasizlar. Obunachilar, bizda endi ikkinchi partiyaga ona bolani haqiqiy noyobidan, velikantidan boqaman deganlar aloqa chiqarasizlar bugun. Jonivorni qaranglar, onasini qaranglar, akalar, kattaligini. Ha, bolasini qaranglar, bolasi. Ona bolani bori. Ona bola ha. Toza o'sha top nasibda qo'yar ekan. Kalla, garbonoz, quloqlarga qarang jonivorni. Abbosa, qayerga to'p kelyapsiz buqalarda? Aka xudo xolos xalqimiz uchun aka xizmatdamiz. Yaxshi naslda aka ishg'ol bo'lsa, obuna qo'ysin. Bundan ham zo'rlarni hali ko'p chiqaramiz xudo xolos. Akalar, bundan ham zo'rlari mana shu kanalda chiqaveradi. Bolasini stoykasini qaranglar, bolasini qaranglar. Bolasi urg'ochi, bolasi. Bolasi urg'ochiga. Bola 5 oylik atrofidagi 4 tish aka. onasi Mana endi 4 tish. Tushlariga alohida ahamiyat berasizlar. Tushlari ham nihoyatda chiroyli, lekin qo'y katta ekan, telefonga ham sig'mayapti akalar. Mana yerdan Sakam 90 aka. necha yaxshi Yeriginasi onasi ham. orqa boshini ko'rsatib qo'yinglar, orqa boshini. Dumbalari ham zo'r aka. Lekin aka qarang, Ha. bu bolasi 5 oy deyapsiz-ku, Ha. lekin onasini yelim bor. Qo'shqon bo'lishi ham mumkin. Qo'shqon bo'lishi ham mumkin, a? Ehtimol qancha qo'shqonlar qo'shib qo'yishadi. Akalar, tepadan ko'rinishi ham nihoyatda chiroyli. Xudo xolasa ona bola qo'yish hozirga bemalol akalar tavsiya qilaveramiz. Bolasi aka zo'r qo'shqon
Akalar, xudo xolasa, ona bola qo'yish qog'ozlariga haqiqiy noyob odam. Bolasi chorsarogan azna mana. Kalla garib bonus quloq shu zo'r aka va bolasini ham. Bolasini 5 oylik dedingiz a? Ha, 5 oylik deb berishdi bizga. 5 oylik atrofidagi mana xudo xolasa qo'y bo'lib qolgan. Qo'y bo'lib qolgan akalar, mana qaranglar. Xudo xolasa sal kundan keyin qo'yga qo'ysa ham bo'laveradi. shunday. 5 oylik katta qo'ylik. Xo'p, yeyishlarda muammosi yo'q. Sinab olishaveradi bir hafta. Xotirjam. Xotirjam akalar, yedirib ishi bo'lar ekan xudo xolasa. Bo'y bastani ko'rlaring xudo xolasa. Yoshlari ham yosh, to'rtish variantda ekan xudo xolasa. Xo'p, Abbosam buni narxini nima deymiz narxini? Bir joyga olgan odamga mana shuni ikkovini. Aka, xudo xolasa tortishmay gapiraymi ham? Ha, 15 million so'mga aka, xudo xolasa sipasini qilib yetkazib beramiz. 15 million so'mga. 15 million so'mga telefon qilsa, Qayerda qilib berasiz? ha, xayri bor aka. Qayerda sunatib o'tib berasiz? Lekin aka 2000 chiqsa ham bo'ladi, narsa. To'g'ri. Bizga yengilroq yegan uchun mayli 15 million so'mga yana ozgina xayr sunnat qilib beramiz. Bozorga chiqishadi. Joning sog' bo'lsin. Akalar hech kim aytgan emas sotmaydi, savdolash sunnat. Bemalol aloqaga chiqib xudo xolasa o'zlaringiz savdolashaverasizlar. Akalar, xudo xolasa bizda endi keyingi partiyaga o'tiramizmi? Keyingi partiyamizga xudo xolasa yaxshilari bor. 3 partiya qo'ylarimizni faqat arzonlari aka bugun. Bo'ldi. Akalar, kuzatishni davom etinglar. Bizda endi keyingi partiya. Akalar, bizda endi keyingi partiyaga dollar svet ishqibozlariga dollar svetni haqiqiy noyobidan ekan. Akalar, qo'ydi qaranglar, yuzini qaranglar, yuzini. Yuzi nima deyapti akalar? Qaranglar. Haqiqiy zo'rini boqaman deganlar. Mana. Aloqada bo'lasizlar akalar, xudo xolasa. Abbosan, shu partiya o'zgargani sari qo'ydi haqiqiy noyoblardan chiqarib beryapsiz lekin. Buni yana bir noyob xislati bor deydi aka. Ha. Mana shu ko'k qo'yimda aka, Ha. olganimda menga oldin egasi aytdiki, "Ukada bu qo'y 4 kishida bu qo'y. Aha. 2 yil bolasini oldim" dedi. Aha. 2 yil bolasi olgan bo'lsam, shu 2 yilda faqat egiz tug'di dedi. Egizchi. Ha, 1 yil bitta 1 yil ikkita emas, har yil egiz tug'gan bu qo'y aka. Har yili egiz tug'adi. Ha, Alloh xolasa. Har yili. Uylam endi avvalama Alloh bergan aka. Lekin mendan oldin egasi aka buni 2 yil bolasini olib, 2 yilda ham shu 2 dan tug'di bu qo'ydi. Garantiyasini berdi aka u odam. Aldidan odam emasda. Gaplashganimizni bilasiz-ku. Xudo xolasa mana shunday qilib baqt quloqlari ham bugun badanlari semiz xudo xolasa. Bu shunaqaga bu 4 qo'y, ehtiyoram qo'y xudo xolasa. Egizchi qo'y. Endi bunisini bilmayman lekin. Yoshi ham 4 kishi. Bu ham shunaqa 4 endi. Bu ham egizchimi? Yo'q, 4 kishi. Yo'q, buni bilmayman aka lekin. Bunisi noma'lum. Lekin buni bo'g'ozi bo'lganman aka, buni qush keladi. Buni lekin buni qushqonda yuribdi aka. 2 uy ham yuribdi. Buni bo'g'ozi berishgan menga. Buni qushqonda ikkalasidan yuribdi lekin. Qushqonlar qo'rani turibdi uni ham. Videosi kerak bo'lsa tashlab beramiz. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. O'zingizlar ko'rgan soch qoladi. Xo'p, akalar, mana bu birinchidagi o'sha qorasini akalar bo'g'ozga olishgan ekan, bo'g'ozga berishgan ekan. Lekin akalar mana shu narsa mana. Mana qorilari bor. Lekin mana bu ko'k xudo xolasa Boshqa narsa. egizchi boshqa narsa ekan akalar, xudo xolasa ishqibozlariga lekin bemalol tavsiya qilaveraman. Shu qo'yingiz Abbosga menga ham o'zimga ham yoqdi lekin. Haqiqat chiroyli narsa ekan akalar. Tashlab qo'ysizlaring. Xudo xolasa Qochmagan bo'lsa qo'shqorlar yaxshi qo'shsin. qo'shib olishadi. Qochgan bo'lsa ham bunday qo'shqor emas ekan. Qo'shqorda xavotir olishmasin. Qo'shqor zo'r xolos. O'zing ko'rgansizlar. Bularni ham o'lchab qo'yaylik. Yerdan akalar balandligi mana chiqqan akalar. Nechasi oshiradi? Olarasiz. Qanaqa kelasiz? Ikkalovi ham akalar bir xilda mana xudo xolasa. Ayoqlari ham aka zo'r xudo xolasa. Hamma yo'q. Yazma aka bu qolib qo'ymaydi. Ha, narxi qancha buni Abbosan? Narxini aka xudo xolasa. Ikkovini bir joyga olgan odamga. Buni aka juftini olganga birinchi partiya biz 7 million 600 dan qo'ydik. Bulardan shuni qo'ysam bo'laveradi chunki farqi yo'q-da, bir xilda qo'ylar. Buni alohida chiqargan sababim g'obizga sig'madi ham, qo'ylar soni ko'p bo'lmasin deb xotirjam nima qildik? 7,5 milliondan ketaveradi, 15 million. 7,5 million so'mdan ketaveradi. Ketaveradi aka. Xo'p, Abbosan xudo xolasa shu ko'kni olaman desa ham telefon qilishaveradi. Farqi yo'q aka. Tipa buni qo'yib ikkalamiz bo'lib olamiz, ikkita o'rtamiz desa ham telefon qilishaversin. Buni olaman desa telefon qilishaversin. Farqi yo'q aka. Lekin tug'ib bersa ekan qo'ydi narxi. O'z bilasiz. Atamas qo'yganmiz. Egiz tug'ib bersa 10 million tasbih egiz tug'ib. Ha, xudo xolasa haqiqatan lekin ikkita tug'ib bersa akalar, lekin xudo xolasa nima desa bo'ladi? Qur'ani
qo'yga to'ldirib yuboradigan variantlar ekan akalar sizlarga. Mana o'sha Oddiy gapni aytganda. odam dehqon odam bo'lsa, endi bizga olib sotaramdan sotilaveradi. Biz keldik ketdi, agar dehqon odam boqib, nima qilsa, xudo xolasa bu e'tibor nima qildi, bir Yosh. 6 marta bolasi olsa, siz haqiqatan o'sha ekansiz, qo'raqdan to'ldiradi. Akalar xudo xolasa 7 million 500 ming so'm narx aytilyapti. Xudo xolasa telefon qilishadi, ikkovini bir joyga olgan odamga chiroyli qilib xayr sunnatga o'tib beradi. Bo'ldi. Agar xudo xolasa qaysi qo'y yo'qsa, bitta ham sotilaverar ekan. Agar xudo xolasa ishlarini bitirib berishadi. Lekin ikki dona xudo xolasa bir-biridan go'zal aytmoqchi, ikkalasini o'zim sinab, o'zim yedirib, ichirib, kafolatini ko'rgandan keyin chiqaryapman aka. 3 kun olsin aka, xudo xolasa bagi topshiradi. Ikkalasi ham yaxshi narsa qo'shqorim bilan yuribdi. Biroz yillik qo'shqinlar ish qo'yishadi. Bo'ldi, joning sog' bo'lsin. Akalar, to'liq ma'lumotni olish uchun pastdagi nomerlarga shoshilib aloqa qilib ko'rasizlar. Xudo xolasa, abbosdan ishlarni bizga berishadi. Bizga kuzatishni davom etinglar. Bizda endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi so'nggi partiyaga bir juft urg'ochiladi akalar. Narxi yengil variantlardan arzon variantlarda. Bular ham noyob, xudo xolasa, narxlari o'ta ham yengil aka, xudo xolasa inshaalloh. Ikkicha qo'ylarimiz. Ikkitishdan-a? Ha, bularning bolasi bor edi aka. Bolalari bor edi. Sarig'im tutdi aka. Aha. Egiz bolasi bor edi. Egizchi. Ha, bu birinchi bolasi egiz bergan bu aka. Birinchi bolasi egiz bergan. Ha, bolalarni endi olmadik. Kechaga onlarni o'zini oldik. Buni bolasini o'ziga olib chiqmabdi aka, buni bolasini beraman dedi. Bunisini. Bu aka nima egasi aytish bo'yicha qulog'i 21 pul turibdi bu. Bolani yaxshi Ha, bergan. bolani aka minulga beraman dedi, shuning uchun kelisholmadi. Akalar, bolani nima edi aka? Qochgan dedi bular. Yana shu qo'shqo'llarni buzgan, yana qochgan dedi. Men olganman aka. aha. Qo'shqo'llar qo'shib olsin. Mana akalar. Bu yerda o'z buxoramda yuribdi. Qo'shqo'l bilan yuribdi, xudo xolasa. Meni qo'shqo'llar qo'shib olishadi. Ha, mana shu narsaga olishaverar ekan-a? Bir so'z bilan aytganda mana shu narsaga akalar olaveragansizlar, xudo xolasa. Ikkisidan mana xudo xolasa betadan tuqqan qo'ylar ekan jonivorlar. Lekin bunday yuzdan qarang aka go'zalligini. Yuzlari Mana aka. Ikki tish. Bu ham mana ikki tish. Bu ham ikkita ekan jonivorlar. Xolasa bo'ylari aka 75 pulga olishaveradi. 75 plyusga olishaveradi. Xolasa qo'chqorni yaxshi bilan kuzatganida endi men ham oyoq odam odamga to'qqanim yo'q. Qo'shib mononi bo'g'oz deb berdi, bu ham shu bu ham deb berdi aka. Men 50 kilga beraman. Qo'shqorim bilan ham yuribdi, shu qo'shqorim bilan yuribdi aka. Yana qo'shqorlar bo'lsa qo'shib qo'yishsin aka. Mana akalar, mana shu narsaga olaveragansizlar, xudo xolasa bo'g'oz deb olgan ekanlar, bo'g'oz deb berishgan ekan. Men olganman, 50 kilga beraman degan. 50 kiloga beradi. Abbosjon endi buni yebishlardan muammosi yo'q. Yo'q, yebishlar zo'r aka. Sinab olishaveradi. Xotirjam sinab olishdi aka. Endi Narxini nima deymiz Abbosjon buni? bu narxini aka Video so'ngida. Xudo xolasa. 12 million qo'yaymi aka? 11,5 million so'mga 5 million 750 ming so'mdan aka shuni beraman. 5 million 750 ming so'mdan akalar xudo xolasa. Biri aka bolasi o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Bunisini bolasini o'sha 1000 dollar beraman dedi aka. Qulog'i 21 plus 2 oylik qo'zi, 2,5 oylik qo'zi ekan. Xullas bolalarni ayirib olib kelibsiz qo'ylarni. Bolalari kuchli bo'lgan aka. Bolalari yaxshi bo'lgani uchun bolalarini olmasdan berish yaxshi qo'ydi. Ikkalasini ham bolaga nima edi? Yaxshi bola berar ekan. Shuni hisobiga ham oyoq odam qazmaydi. Ham bolaga 5 million 750 ming bilan qo'yadi. Qarabsiz o'zimiz ham topolmaymiz. Xudo xolasa dumbalari zo'r, oyoq qo'llari o'ta uzun aka, suyaklari ham qalin. Bunaqa bir yag'achli emas, badallari zo'r aka, qurib qolmagan. Quloqlari ham mana butun aka. Quloqlari ham ikki ham xudo xolasa tegmagan. Yaxshi. Yaxshi qo'ylar ekan xudo xolasa. Juliya sinjul aka, nima qo'ydik sinjul. 5 million 750 dedingizmi? Ha, 11,5 million aka to'ladi. 11,5 million. Hayır sunnati bor. Aytadi bor. Hayır sunnati bor ekan, akalar xudo xolasa. Ekrandan nomerlarga shoshilib aloqa qilish kerak. Partiya bo'ldi, bunaqa qo'ylar bunaqa arzon narsaga kam keladi. Shuning uchun pulga qolsin. Bo'ldi. Abbosjon, kimdirlarga buni bo'yiga ham qiziq, bo'yini o'lchab berib ketsa. Metrimiz bor. Mana videoni o'zida Yerdan akalar. o'lchab beramiz. Balandligi akalar. Takroriy videoga ham hojat yo'q akalar. Mana xudo xolasa ishlar ko'rsatilgan, xudo xolasa mana yerdan balandligi. Necha yil bo'lsa olishsin aka. Qanaqa akalar? Xudo xolasa olavergansizlar. Narxlar aytildi akalar, xudo xolasa bo'y bosini ham video so'ngida
o'lchab, xudo xolasa ko'rsatib berdik. Obuna Telefon bo'ling obunachilar. Bundan zo'rlari kanalımızda ko'p chiqadi. Yaxshi qo'y. Tayinli qo'y chiqaramiz. Yaxshi chiqaramiz. Shuning uchun obuna bo'lib turishga davom etinglar. Chiqarib berishga harakat qilamiz. joningiz sog' bo'lsin. Abbos boy, sizga rahmat. Xo'p, xudo xolasa chorvangizga Alloh baraka bersin. Akalar bizni kuzatishda davom etinglar. Akalar, xudo xolasa mana shunaqa qo'ylarda zo'rlardan chiqqanda xudo xolasa sizlarga birinchilardan bo'ladi. Akalar, sizlarga yetib boradi. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Akalar, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Like bosganlarda Alloh rozi bo'lsin. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'lasiz akalar. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin.